Assalom, azizlar, assalom, do'stlar, assalom, pokiza qalb egalari, yaxshi niyat bilan orzular qilgan o'zbegimning azil ayollari, aziz onaxonlar, opa singillar. Atlas Media Parkka kelsanglar, ikkinchi qavatga chiqishingiz bilan Nargiza xonimni Lady Lor do'konlariga duch kelasiz. Bu do'konda siz istagan ko'ylaklar va mana shularni ham bir aytib ketgim keladi, chunki bizni yoshimizda albatta vitaminlar yetishmagan, vitaminlarni to'ldirish uchun mana toza mahsulotlar shu yerda bor ekan. O'zim ham mana shu yerdan olaman. Keyin kiyimim esa yangi поступление bo'lgan tovarlardan. Qarang, buni toshlarga qarang. Ham скромный, ham вечерний, bir joyga borsangiz ham, quda andaga borsangiz ham bir ham yarashadi, bir ham chiroyli. Toshlari hammasi bu yaltirashidan Swarovski toshlar. Ha, Swarovski toshlar. Qarang, yoqsa keling.